Nimaga shu kichkina, endi voyaga yetgan qizlarni uyiga sovchilikka borasizlarda, undan bir 40 yashar, 50 yashar ayolni tajribasini, pazandaligini, ozodaligini, saranjom sarishtaligini kutasizlar? Yana o'sha sizni uyingizda xuddi 20 yil yashab qo'ygan odamdek hamma narsani o'zi bilib bilib, hamma narsani joylab, o'zi bilib, ovqatlarni o'zi qilib, hamma narsani taxlab taxlab qo'yish kerak. A qaynona kelinni tuprog'i bir joydan olinadi. Olloh o'zingizga o'xshagan kelinni uchratib qo'ygan. "Qaytar dunyo hali" deb yig'lashni bilasizlar, balki sizni qaynonangizga qilganlaringiz sizga qaytar dunyo bo'lib, shunaqa kelin uchrayotgandir. Bilib bilmasdan kelin qilib tushirib olasizlar, 50 yashar, 40 yasharlik xotinlarni tajribasini kutasizlar yosh yosh qizlardan. Siz o'rgatishingiz kerak uyingizdagi qonun qoidani. Erinasizlar, tayyor o'zi bilib bilib qilsin deysizlar. Unaqa narsa yo'q, hech kim bilib bilib qilmaydi. Go'daklarni kelin qilyapsizlar, kichkina kichkina 20 yashar, 22 yashar qizlar. Nechinchi yil? 2004, 2006-yil qizlar go'dak hali, ular bilmaydi sizni uyingizda qanaqa shart sharoitini o'rgatasiz, uy tutishi, bola boqishi, erga qanaqa, siz o'rgatasiz, siz o'rgatasiz. Bo'lak qilib chiqarmayapsiz-ku. Katta hayotga qo'yib yuborsangiz, o'zi qoqilib soqilib o'rganardi. Etagingizda olib o'tiribsizmi, o'zingiz o'rgatasiz.